Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz oldingi darslarda nutq madaniyati, notiqlik san'ati va shuning bilan birgalikda sahna nutqi haqida kirish qismida gaplashgan edik. Bularga alohida to'xtalib o'tgan edik. Bizning hayotimizda nutq madaniyati juda ham muhim ahamiyatga ega. Lekin nutq madaniyatining ham, notiqlik san'atining ham asosida o'sha sahna nutqida ishlab chiqilgan metodik qo'llanmalar asqotadi. Bugun esa siz bilan sahna nutqining asosiy darslarini boshlaymiz. Sahna nutqi ikki qismga bo'lib o'rganiladi. Birinchi qismi sahna nutqi texnikasi. Ikkinchi qismi esa badiiy o'qish. Sahna nutqi texnikasi o'z o'rnida 5 qismga bo'linadi. Birinchisi artikulyatsiya, ikkinchisi diktsiya, uchinchisi nafas, to'rtinchisi ovoz va beshinchisi orfoepiya. Bularga alohida ta'rif berib to'xtalib o'tadigan bo'lsak, artikulyatsiya. Artikulyatsiya to'g'risida hammada o'ziga ma'lum darajada tushunchalar bor yoki bo'lmasa mana bu. Stop. Artikulyatsiya ko'pchilik buni artikulyatsiyani to'g'ri tushunadi, lekin yana bunga aniqlik kiritib o'taman. Artikulyatsiya bu nutq jarayonida faoliyat ko'rsatadigan nutq a'zolarimizning to'g'ri ishlashi. Ya'ni bunda eng asosiy xizmat qiladigan til, jag, tish, lab, qattiq tanglay, yumshoq tanglay, gardan mana shu a'zolarning to'g'ri faoliyat yuritishi me'yorida ishlata olishi bu artikulyatsiya deyiladi. Keyingi qismi diktsiya. Diktsiya bu artikulyatsiyani to'ldiradi. Ya'ni bu yerda bevosita tovushlar ishga tushadi. Sahna nutqi metodikasida diktsion mashqlarga alohida urg'u beriladi, chunki u tovushlar bilan bog'liq bo'lganligi uchun so'zga tayyorgarlik jarayonida nutqning chaqqonligini ta'minlab beruvchi asosiy qismga diktsiya deyiladi. Diktsion mashqlardan keyin nafas mashqi. Nafas bu hammamiz keng tushunamiz, yaxshi tushunamiz, bu biologik jarayon. Nafasni biz kundalik hayotda olamiz, nafassiz hech qachon yashay olmaymiz. Lekin to'g'ri nafas olish qoidalari bor. Mana shu qoidalarga rioya qilsak, biz nafaqat chiroyli gapiramiz, balki sog'lig'imizni ham o'ylagan bo'lamiz. Chunki to'g'ri nafas olish jarayonida bizni juda ko'p to'qimalarimiz, juda ko'p a'zolarimiz toza havo bilan ta'minlanadi. Ovoz inson uchun juda muhim ahamiyatga ega. Ovozdan to'g'ri foydalanish kerak va ovoz imkoniyatlarini ocha bilish kerak. Shuning uchun ham sahna nutqi metodikasida ishlab chiqilgan ovoz mashqlaridan unumli foydalana olishimiz kerak. Aytmoqchimanki, nutq madaniyatida ham, notiqlik san'atida ham sahna nutqi metodikasidan foydalaniladi, chunki uni bazasi, nutqning bazasi aynan mana shu fanda keng o'rganilgan. Shu yerda ovozga sal to'xtalib o'tadigan bo'lsam, ovoz ham 3ga bo'lib o'rganiladi. Bu yuqori registr, o'rta registr, ya'ni past registr. Mana shu 3ta registrdan to'g'ri foydalanish va ovozni yo'naltira olish juda ham insonga yaxshi natija beradi. Chunki biz hammamiz har xil kasbda ishlaymiz. Mana shu kasblarda ovozimiz charchab qolmasligi uchun, ovozimizga xirib tushib qolmasligi uchun, ovozimizni jarangdorligini oshirishimiz uchun ham bu imkoniyatlardan yaxshi foydalanishimiz kerak bo'ladi. Endi orfoepiyaga keladigan bo'lsak, mana shu har bitta texnikada o'tgan jarayonlarimizning natijasi orfoepiyada ko'rinadi. To'g'ri talaffuz qilish, talaffuz me'yorlari, so'zlarni to'g'ri ifodalash, so'zlardagi jumlalarni
o'z o'rnida qo'llash, har bitta so'z urg'usi, mantiqiy urg'ularga e'tibor berish, so'zlarni yasalishida o'sha so'zni urg'usini to'g'ri topa bilish, bularni hammasini orfoepiya qismi o'rgatadi. Ana endi sahna nutqini ikkinchi qismiga o'tadigan bo'lsak, bu badiiy o'qish dedik. Badiiy o'qish ham o'sha pog'ona-pog'ona o'rganiladi. Birinchisi ifodali o'qish, ikkinchisi badiiy o'qish, uchinchisi badiiy so'z. Bularni bir-biridan nima farqi bor? Biz bolalarimizni nutqini o'stirishda albatta she'riy parchalardan foydalanamiz. Buning asosiy maqsad bolalarimizni nutqini to'g'ri o'stirish. So'zlardagi kamchiliklarni bartaraf qilish. Agar bolamizdagi nuqsonlar bo'lsa, ana shu nuqsonlarni ham shu yo'l bilan bartaraf etishga urinamiz. Shuning uchun ham birinchi navbatda bolalikdan tortib to o'sha maktabni bitirguncha ifodali o'qishga alohida e'tibor beramiz. Ifodali o'qish birinchi navbatda tafakkurni kengayishiga, tilni ravonlashtirishga, nutqimizni chiroyli bo'lishida, ovozlarimizni jarangdor bo'lishida, nafaslarimizni to'g'ri ishlashida juda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Ifodali o'qiy olgan kishi albatta badiiy o'qiy oladi. Ifodali o'qishda albatta biz tinish belgilariga e'tibor berishimiz kerak. Chunki yozuvchi, shoirlar bizga taqdim etayotgan badiiy asarlar orqali shu nutqimizni o'stirar ekamiz, shu joyda yozuvchining, ya'ni muallifning maqsadi, muallifning aytmoqchi bo'lgan fikrlarini hammasini mana shu tinish belgilarida belgilab olinadi. Tinish belgilarga e'tibor berish juda muhim ahamiyatga ega ekan. Demak, bular hammasi o'sha ifodali o'qish qismida o'rganiladi. Endi badiiy o'qishda bu yerda obrazlarga xarakteristika, o'sha obrazlarni tili, xarakteriga bo'lib o'rganiladi. Bu yerda insonning tafakkuri o'sha qanchalik mutola madaniyati bilan bog'liq ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz, hammangiz yaxshi bilasiz. Ana shu jarayonda badiiy o'qish hozirgi paytda juda katta ahamiyat berilyapti. Mana radioda kimdir masalan shofyor bo'lib ishlaydigan bo'lsa, o'sha radio orqali badiiy o'qish, elektron o'qish orqali biron bir asar bilan tanish bo'lish imkoniyatiga ega bo'lyapti. Ana uning eng cho'qqisi badiiy so'z. Bu endi bevosita ijrochilik mahorati bilan bog'liq. Badiiy so'z ustalari, badiiy so'z mahoratiga ega bo'lgan san'atkorlar bizni o'zbek teatr san'atimizda badiiy o'qish yo'nalishida o'zini ko'rsatgan bir aktyor teatri orqali jamiyatimizda juda katta o'rin tutadigan tomoshabinlarimizni, xalqimizni e'tiboriga tushgan ulug' artistlarimiz, aktyorlarimiz, san'atkorlarimiz mana shu badiiy so'z ustalariga aylanganlar. Artikulyatsion mashqlar. Birinchisi lab mashqlari. Labni cho'chchaytirish mashqi. Demak, lablar jipslashgan holda oldinga va orqaga harakatlantiriladi. Bu jarayonda chala emas, to'liq bajarilishi kerak, chunki lab mashqlarida labdagi muskullar to'liq ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Boshida qiynalasiz, boshida lablar charchaydi, lekin bu charchoqlar keyinchalik ko'nikmaga aylanadi va sizni har bitta aytadigan so'zingizga xizmat qiladigan lablar to'g'ri ishlaydi. Men bu bo'yicha mashqlarni ko'rsatib beraman. Demak, bu mashqni 5 martagacha bajarsak yetadi. Ikkinchi mashq xuddi shunday holat, faqat lablarni ochgan holatda bajariladi. Bu paytda tishlarimizning orasi ham ko'rsatkich barmoq bir o'sha ko'rsatkich barmoqni sig'ar darajasida tishlar ochiq bo'lsa bo'ldi.
Bu mashq ham 5 marta bajariladi. Til mashqlari. Til mashqlarida ko'pincha o'sha bolalarimizni nutqida kamchilik bo'lsa, darrov og'ziga yong'oqmi, qurtmi solishga harakat qilishadi. Buni men umuman tavsiya bermagan bo'lardim. Oddiy o'zimizni tilimizni harakatlantirish orqali lunjlarni turtish mashqi ham xuddi shu qiladigan ishimizni o'rnini bosadi. Ya'ni bu yerda lunjlar til orqali turtiladi. Bunda yuzimizda uxlab yotgan muskullar harakatga tushadi, ishlaydi va og'zimizda bemalol paydo bo'lgan so'zlar ravon, aniq, jarangdor bo'lib chiqadi. Bu mashqni bajarganda lunjlar ancha charchaydi, lekin buni hech ham qo'rqmaslik kerak, qo'rqmasdan bajarish kerak. Har kuni bu mashqlar 1-2 daqiqa bajarilgandan keyin sizda ko'nikma paydo bo'ladi. Nutqga chiqadiganlar ko'p-ko'p suv ichadi, ko'p-ko'p tomog'ini qiradi, yutaladi. Nimani oqibatida? Chunki og'zimiz bemalol o'sha tilimiz og'zimiz ichida bemalol ishlamaganligi uchun o'sha so'laklar kam ajraladi yoki o'sha tillar bemalol ishlanmaydi. Shuning uchun ham og'izni ichini kengroq ochish uchun mana shu til mashqlarini ko'proq bajarishimiz kerak bo'ladi. Yana bir til mashqiga to'xtaladigan bo'lsak, bu miliklarni yalash mashqi hisoblanadi. Bu ham mana shu og'iz apparatlarini to'g'ri ishlashiga juda ham katta yordam beradi. Ya'ni biz tepa jag'da joylashgan tishlarimizni boshidan oxirigacha tilimiz bilan his qilishimiz kerak bo'ladi. Buni ham ko'rsatib beraman. Mana shu holatda yana ham o'sha tish bilan labni o'rtasida kenglik paydo bo'ladi. Bu ham o'sha nutqimizni ravon bo'lishida juda ham yaxshi yordam beradi. Til mashqlaridan yana eng yaxshi yordam beradigan mashqlardan biri bu tasavvurlarni ishga solish kerak. Chunki tilimiz ko'proq o'zimizga bo'ysinmaydi, ko'proq tilimiz quloqsiz. Chunki uni suyagi yo'q. Siz uni ba'zan boshqara olmaysiz. Bu paytda til mashqlarida albatta tasavvurlar va miyaga beriladigan signallar juda muhim ahamiyatga ega. Agar siz miyaga buyruq bera olmasangiz, til sizga bo'ysunmaydi. Shuning uchun ham tasavvurlarni keng ishga solishda biron bir qo'lingizda tasavvur qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam qandaydir bir likopchani olib, likopchani o'rnida tasavvur qilishingiz mumkin. Bu likopchada qandaydir mayda oq kukun turibdi. Buni aniqlashim kerak. Bu ichimlik sodasimi, bu shakarmi yoki bo'lmasam o'sha qand upasimi, bu unmi, shuni bilish uchun harakat qilinsa ham til sizga bo'ysinadi. Ya'ni tillar qanchalik uchqur bo'lsa, shunchalik tillaringiz ravon bo'ladi. Buni ham ko'rsatib beraman. Tasavvurimda qo'limda bir choy qoshiqda oq kukun turibdi. Men uni bilmayman. Balki bu yuqorida aytganimdek ichimlik sodasi bo'lishi mumkin yoki bu qandaydir bir qand upasi bo'lishi mumkin yoki un. Shuni aniqlashim kerak. Shuning uchun aniqlayman men degan signal miyaga borsa, til o'z-o'zidan uchqur holatga keladi. Men shakarni his qildim. Va hokazo. Bu sal insonga o'sha nutqni yaxshi o'rganaman degan kishiga noqulaylik sezishi mumkin, noqulay ahvolga tushishi mumkin. Lekin bu odamni o'z ustida ishlash jarayonida juda muhim ahamiyatga ega. Bu mashqlarni albatta ko'pchilikni oldida bajarmaysiz. Siz o'zingizni ustingizda ishlash jarayoningizda kerak bo'ladi, chunki bu mashqlar olimlarimiz tomonidan tasdiqlangan, mutaxassislarimiz tomonidan ishlangan va tajribadan o'tkazilgan. Buni natijasi albatta bo'lganligi uchun ham biz kitoblarda bu mashqlarni tavsiya qilganmiz. Endi artikulyatsion mashqlarda eng faol ishtirok etadigan tanglaylar.
Ko'pchiligimiz e'tibor bermaymiz. Bu tanglay ikki qismga bo'linadi. Qattiq tanglay, ya'ni o'sha tilingiz bilan sezishingiz mumkin. Mana shu tepa jag'imizda qattiq tanglay bor, xuddi bir gumba shakliga kelgan bo'ladi. Bu albatta mana shu gumba shaklida bo'lish kerak. Kimnidir o'sha tanglaylari tekisroq bo'lsa, bu yerda ko'proq tillar semirib ketadi. Tillar semiz bo'lgandan keyin bizni nutqimizdagi so'zlar ham qo'pol eshitila boshlaydi. Shuning uchun ham bizni tanglayimiz, qattiq tanglayimiz mana shunday gumbaz shaklida bo'lish kerak. Buning uchun tillar har doim gumbaz shaklini sezish uchun tilni uchi bilan shu qattiq tanglayni massaj qilish kerak. Ya'ni bu og'iz yopiq holda bajariladi. Agarki bu mashqlarni to'g'ri bajarsangiz, o'z-o'zidan keyingi etaplarda ovoz mashqlarini qilish jarayonida ham gartan, ya'ni o'sha hiqildoqni ochilishiga yordam beradi. Bu mana shunday amalga oshiriladi, til qayrilib, o'sha qattiq tanglayga yetib borishi kerak bo'ladi. Bu ham erkin amalga oshiriladi. Uni orqasida yumshoq tanglay bor. Yumshoq tanglayni ham tilni uchi bilan sezish juda muhim ahamiyatga ega. Bu ortiqcha bilasizmi, meni o'z hayotimda mana shu talabalar bilan nutq ustida ishlash jarayonida buni ko'proq his qilganim uchun tavsiya qilaman. Tilni uchi bilan yumshoq tanglayni, ya'ni o'sha hiqildoqdagi kichkina tilchamizni atrofini silash ham, tilni uchi bilan silash ham sizni ortiqcha tomoq og'rig'idan saqlashiga sabab bo'ladi. Shuning uchun u yerni ham tilni uchi bilan silab massaj qilib turish kerak. Chunki ertaga biz ovoz ustida ishlaganimizda bizning hiqildog'imiz, gartanimiz juda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Gartanlar yopiq emas, aksincha ochiq holda bo'lishi uchun mana shu mashqlarimiz ko'p yordam beradi. Artikulyatsion mashqda faol ishtirok etadigan yana bir a'zomiz bor. Bu pastki jag' va tepa jag'larimiz. Biz ko'proq pastki jag'larimizni ishga tushirishimiz kerak. Ko'pincha tishni orasidan gapirish ham pastki jag'ni yaxshi ishlamasligidan dalolat beradi. Ya'ni men buni sal qo'polroq qilib ko'rsataman sizga tushuntirishim oson bo'lish uchun. Mana jag'lar ishlamagan holda men sizga agar gapirsam, jag'ni ishlamagan holda o'z-o'zidan sizni tilingiz ravon bo'lsa ham, tilingizda kamchilik bo'lmasa ham, bu jag'lar sizni tilingizni erkin ishlashiga yordam bermaydi. Vaholanki sizda nutqiy kamchilik yo'q, lekin jag' ochishga ruxsat bermagandan keyin til og'izni ichida bemalol aylana olmaydi. Shuning uchun ham jag' mashqlarida ikkitagina mashqimiz bor. Bu ham bo'lsa, pastki jag'ni oldinga va orqaga harakatlantiramiz. Bu ham 5 marta amalga oshiriladi. Mana agar ushlab olsangiz, buni sezishingiz osonroq bo'ladi. Faqat jag' mashqida sizdan iltimos, tez harakatlantirmaysiz. Juda ham sekin harakatlantirasiz, chunki jag'ni, tepa jag'ni va pastki jag'ni ulab turadigan paylarimiz bor. Shu paylarimiz og'rib qolmaslik kerak. Shuning uchun ham sekin asta bajaramiz. Undan keyin qovush qaytarish mashqi. Qovush qaytarish mashqida ham yana tasavvurlarimiz bizga yordam beradi. Ya'ni o'ng tomonda 5 marta, chap tomonda 5 marta bir qattiq bir luqmani yoki bir oziqani chaynashdek tasavvur qilamiz. Lekin bu yerda saqichni tasavvur qilmaymiz, chunki saqich juda ham yumshoq bo'ladi, u qiyinchiliksiz amalga oshiriladi. Shuning uchun bir qattiqroq chaynab mazza qiladigan bir taomlarimizni ko'z oldimizga keltirsak, u yaxshiroq sizga ta'sir qiladi. Masalan, men chaynagan bo'lar edim. Biz iste'mol qiladigan, o'sha sevib iste'mol qiladigan pishgan go'shimizning yonida xalq tilida aytiladigan o'sha soch o'sar degan bo'lagi bo'ladi. Shuni men misol uchun chaynashni o'sha bolaligimizdan o'rgatgan, buni foydasi juda katta ekanligini shuni men tasavvurimda chaynab sizga ko'rsataman. O'ng tomondan 5 marta, chap tomondan 5 marta.
Mana sizga artikulyatsion mashqlar. Ham yengil, ham sizga foydasi bor, ham sizni nutqingizni ravon bo'lishiga xizmat qiladi. Mana bu mashqlarni bajarishda hech qanaqa bir noqulaylik his qilmaslik kerak. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, nutqni asosini tashkil etadigan artikulyatsion mashqlar birinchi navbatda nutqimizni go'zalligini, to'g'ri ifoda vositalaridan to'g'ri foydalanish kerakligini o'rgatadi. Mana bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda yoki katta auditoriyalarda xalq oldida chiqayotgan jurnalistlarimiz bor, nutq egalari bor yoki aytaylik blogerlar bor. Mana ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ko'proq o'sha ko'rsatadigan yoki erishgan natijalarni bo'lishishga bir harakat qilayotgan video filmlarni yoki bo'lmasam o'zi gapirayotgan gaplarni qo'yyapti. Aziz tinglovchilar, agar mana shu jarayonda siz to'g'ri o'zbek adabiy tilini to'g'ri ifodalab bersangiz, uni go'zalligini namoyish qila olsangiz, bu millatni ko'rkiga ko'r qo'shgan bo'lasiz. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda uzatilayotgan har bitta chiqishlaringizni dunyo ko'radi. Bu bilan bu odam qaysi millatning vakili ekan, qaysi bir millat ekan, qanaqa tilda gapirar ekan, tilning go'zalligi bormi degan narsalarga ham e'tibor beriladi. Bu shunchaki chiqish, shunchaki bir gap gapirib qo'yish emas, gaplarni ham go'zallashtirish kerak, to'g'ri ifodalash kerak. Shuning uchun ham erinmasdan mana shu mashqlarga e'tibor bersangiz juda ham a'lo ish bo'lgan bo'lar edi.